Qimmatga tushgan liposuksiya. Blogerni kimlar operatsiya qildi? Instagramda kokosh taxallusi bilan tanilgan 33 yoshli bloger ayol Toshkentdagi Medconsult klinikasida o'tkazilgan operatsiyadan so'ng og'ir ahvolga tushib qoldi. Kun.uz vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida bemor va uning yaqinlari bilan bog'landi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, kanalimizdan uzoqlashmang, like va obuna bo'lib ketishni unutmang. Eng tezkor va eng so'nggi yangiliklarni faqat bizning kanaldan topasiz. Instagramda kokosh taxallusi bilan tanilgan 33 yoshli bloger Komila Abduqodirova Toshkentdagi Medconsult klinikasida o'tkazilgan operatsiya oqibatida og'ir ahvolga tushib qolgani haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Bu liposuksiya va abdominoplastika operatsiyasi jarayonida pediatr, stomatolog va tajribasiz talaba ishtirok etgani aytildi. Bir oydan buyon davom etib kelayotgan 3 marotaba qaytadan jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan vaziyatda bemorga kasallik tarixi ochilmagani iddao qilinmoqda. Kun.uz vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida bemor va uning yaqinlari bilan bog'landi. Men ham bilmay qoldim. Chiqayotgan ma'lumotlar mana shu 25 kun davomida bo'lgan holatlar. Men bu jarohatni gematoma deb o'ylaganman. Menga shunday aytishgan. Tanish shifokorlar buning nekroz, tirik organizmdagi hujayralarning nobud bo'lishi ekanligini aytishdi. Shundan keyin bo'lgan janjallar infeksiya tushmasligi uchun apparatni qo'yish uchun edi. Afsuski, bu apparatni ham 4 soatdan beri ishlamayapti, dedi Komila Abduqodirova. Komilaning qarindoshi Hilola Rajabovaga ko'ra, bemorning bundan keyingi reabilitatsiyasi uchun klinika yordam berishni istamayapti. Operatsiya jarayonida 2-kurs talabasi, hech qanday hujjati yo'q. Ordinator Doston ham ishtirok etgan. Operatsiya 8 soat davom etgan. Shifokorning qon bosimi oshib, operatsiyaga qatnasha olmasdan stomatolog shifokorni taklif etgan ekan. Uning hech bir hujjati va bu klinika bilan shartnomasi bo'lmagan. Ya'ni bu klinikada ishlamaydigan shifokor va shogirdlari talabalar operatsiya qilgani bo'lib chiqdi. Hattoki jag'ini operatsiya qilishganda jarohat yetkazib qiyshaytirib qo'yishgan. Hozir gapirganda qiynalyapti. Malakasiz, tajribasi yo'q shifokorlar singlimizni og'ir ahvolga keltirib qo'yishdi. Komilaning reklamalari ortidan klinikaga kelgan qiz 20 million pul to'lab operatsiya qildirgan. Ammo shifokorlar unga bu operatsiyani YouTube kanalidan ko'rib birinchi marta qilayotganini aytishgan. Singlimning oyoqqa turib ketishi uchun ancha muddat kerak edi ekan. Klinika esa yordam berishni xohlamayapti. Bu yerda sanitariya qoidalariga umuman rioya qilinmas ekan. Afsuski, shifokorlar og'ir holatdagi bemorning oldida qo'lida sigaret bilan kirib o'tirishadi, deydi u. Medconsult xususiy klinikasi bu amaliyotni bepul o'tkazganini
Yuzaga kelgan holat esa bemorning operatsiyadan keyingi tavsiyalarga rioya qilmaganligi oqibatida kelib chiqqanini ma'lum qilgan. Klinikadan izoh olishning imkoni bo'lmadi, chunki u yerda sog'liqni saqlash tizimi mas'ullari va prokuratura organlari tekshiruvi ketayotgan ekan. Shu sabab ichkariga kirishga hech kimga ruxsat berishmadi. Aytish kerakki, so'nggi vaqtda O'zbekistonda abdominoplastika operatsiyasi ommalashmoqda. 2020-2023 yillar oralig'ida plastik xirurgiya sohasidagi bunday operatsiyalar soni O'zbekistonda 30-40% ga oshgan. Ayrim tibbiy klinikalar faoliyati o'rganib chiqilganida haftasiga 3-4 marotaba shunday amaliyotni o'tkazilayotgani ma'lum bo'ldi. Eslatib o'tamiz, 2024-yilning dekabr oyida 45 yoshli aktrisa Halima Ibragimova ham shunday operatsiyadan keyin vafot etgan edi.